Kuz. Keldi yuqoriga qaraqan qo'shqor. Bolong'ur Alloh rahmatin bahodiriga xonqirodi bog'lar Boburjon Nodirjon atdekirlarning yulduz nomlodlari bilan Said Murod polvonman bo'lsin bog'bax Bolong'ur kichik gildorning polvoni Said Murod polvon. Bolong'urdan Boburjon Nodirjon atdekirlarning yulduz nomlodlari bilan Bobur Nodir atdekirlari Nodir Hoja atdekirning yulduz nomlodlari bilan bir qo'shqor yomon bo'lsalar 500 ming so'm to'shin mashina.